Sizdan bir iltimosim bor. Imperiyadan boshpana so'ramoqchi edim. Bu yerdan ketib, nima qilmoqchisiz? Bu qirollikni yo'q qilaman. Ha? Hammasidan qasos olaman. Men bu qirollikdan qasos olishga qaror qildim. G'azablangan xonimning qasos yo'li 2-qism. Telegramdagi Meduza Darkin kanalida ovozlashtirildi. Ovoz berishda ishtirok etdi So'mi xonim hamda Shamsiya. Boshpana izlab biznes boshlash. Qirollikka to'g'ridan-to'g'ri qarshi chiqish niyatim yo'q. Unda siz imperiyaning kuchlaridan foydalanmoqchimisiz? Imperiya va qirollik dushman bo'lganligi uchun men imperiyadan foydalanish niyatidaman. Ammo unga shunchaki qurol sifatida qarash fikridan yiroqman. Men qirollikni vayron qilmoqchiman va bu jarayondan tushadigan har qanday daromadni imperiyaga taqdim etaman. Bu o'zaro manfaatli kelishuv. Bu yerda qiz bolani ovozi yo'qligini sababi birinchi videoda xatolik ketganligi uchun. Vikont Lukas, uzr so'rayman. Marhamat, o'tishingiz mumkin. Elchiga yaxshi munosabat qilishar ekan. Avval sizni qirollik bilan chegaradosh bo'lgan o'z hududimga olib boraman. Biroz muddat men sizni kuzatib turmoqchiman. Yaxshi, bunga roziman. Bunday tez qaror qilganingiz juda to'g'ri bo'ldi. Yana biroz kechikkaningizda hatto siz ham chiqib keta olmagan bo'lardingiz. Kechirasiz u. Buni ilohiy artefaktga aloqasi bormi? Yo'q, xudoyim, bu haqida bilasizmi? Mening ilohiy artefaktim hikmat grimoari. U qo'lim tekkan kitoblar hamda ko'rgan, eshitgan narsalarimni yozib oladi. Siz qirollik siyosatining qoq markazida edingiz. Balki sizda aytaylik harbiy sirlar yoki Meni yo'qligim qasrni butunlay tartibsizlikka solgan bo'lsa kerak. menga buncha narsani aytish xavfsiz ekanligiga ishonchingiz komilmi? Men qochqinman. Aslida hikmat grimoari degan narsa yo'q, mavjud emas. Mening haqiqiy ilohiy artefaktim 7 grimoardir. Men ularga yolg'on gapirib, 7 grimoar ichidagi Lucifer grimoarini faqat bir qismi haqida aytgandim. Otam ham, qirol ham bunga ishongan. Hozir menga yordam berayotganingiz evaziga sizni ulkan boylik bilan mukofotlayman. Rozimisiz? Meni ularga topshirganingiz uchun oladigan mukofotingiz esa uning oldida hech narsa bo'lib qoladi. To'xtang. Siz bu yerdancha mashhur ekansiz, shundaymi? Qay holatda bo'lsa ham xalqimga adolat qilayotganim rost. Shu yerda biznes boshlamoqchimisiz? Har qanday ishni boshlash uchun pul kerak. Shu ishga sizni ruxsatingizni so'ramoqchiman. Siz oldin qirollik kompaniyalaridan birini boshqarganingiz haqida xabarim bor. Qarshiligim yo'q. Katta rahmat. Unda ishni boshlash uchun menga 100 oltin tanga bera olasizmi? 100 tami? Bu ancha kam mablag' emasmi?
Sehrli shartnoma? Shartnomaga ko'ra, 1 yil ichida sizdan olgan pulni 2 barobar qilib qaytaraman. Agar buni uddalay olmasam, meni qul qilib sotishadi. Va siz, Lukas, undan tushgan mablag'ni yoki menga egalik qilish huquqini olasiz. Bo'ladimi? Jinni bo'lganmisiz? Xotirjam bo'ling, jinni emasman. 1 yildan keyin mana shu stol ustida oltin tangalardan tog' paydo bo'lganini ko'rasiz. Rostdan ham kompaniyangizni mana shu binoda ochmoqchimisiz? Uni atigi bittadan oltin tangaga sotib oldim. Shuning uchun ko'p narsa kutmaymiz. Bu joy deyarli xarobaga o'xshaydi. Sizga munosib saroy emas, xonim. Mira, iltimos, meni endi xonim deb chaqirma. Unda sizni qanday chaqiray? Xo'sh, o'ylab ko'raylikchi. Menga Ellis deb murojaat qilsang-chi. Elli xonim? Mayli, shunday bo'la qolsin. Endi esa hammasini tartibga keltiramiz. Bundan buyon bu joy bizning kichik qalamiz bo'ladi. Bir necha kundan so'ng Trade savdo kompaniyasi. Quloqqa juda yoqimli eshitilarkan. Elli xonim, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Shahar haqida nimalarni bilding? Deyarli barcha nufuzli zodagonlarni aniqladim. Elli xonim, avvalgidek asosan kosmetika bilan savdo qilamizmi? Vaqti kelganda albatta, lekin hozircha bizda yetarli uskunalar ham odam ham yo'q. Zodagonlarga sotadigan darajada kosmetika ishlab chiqara olmaymiz. Buni sotamiz. Sovun? Tushundim. Bu imperiya ishlatadigan sovundan ancha sifatli ekan. Ammo sovundan tushadigan foyda unchalik katta bo'lmaydi menimcha. Buning ahamiyati yo'q. Sovun shunchaki birinchi qadam xolos. U kompaniyamizni o'stirish uchun mustahkam poydevor bo'la oladi. Shuning uchun sendan surishtirib kelishingni so'ragandim. Endi bir nechta odam bilan aloqa o'rnatishim kerak. Bunda menga yordaming kerak bo'ladi. Kechirasiz, mabodo bu Libris cherkovi emasmi? Xuddi shunday. Yaqinda yangi kompaniya ochgandim. Uning muvaffaqiyati va omonligi uchun Xudoga duo qilmoqchi edim. Ibodat qilsam bo'ladimi? Albatta, bo'talog'im. Ruhoniy ota. Qaytib kelganingiz bilan biz yana bir dunyo pul ishlab topdik, ota. Rostdan ham. Barakalla. Rahmat sizlarga. Menga afsus, ayni paytda mehmonim bor edi. Xo'p bo'ladi. Ruhoniylik ishdan tashqari qo'shni binodagi bolalar uyini ham yuritaman. Ha, endi tushundim. Bu yerga kelayotganimda bolalarning quvnoq ovozini eshitgandim. Hazratimiz bizdan o'z yordamlarini ayamayaptilar. Ammo ishni davom ettirish birmuncha qiyinlashganini tan olaman. Bolalar esa bu vaziyatdan kelib chiqqan holatda hammasidan xabardor. Ular shahar atrofidagi begona o'tlarni yulib yurishadi va qo'llaridan kelgan yordamni qilishadi. Agar men sal o'quvli bo'lganimda, ular bu darajada qiynalishmagan bo'lardi. O'zimdan uyalib ketyapman. Yo'q. Ishonchim komilki, bolalar sizni mehnatingizni juda qadrlashadi. Men ham shunday o'ylayman. Maqtovlar uchun minnatdorman. Agar qarshi bo'lmasangiz, Oltin tangalar. Men bunchalik katta pulni qabul qila olmayman. hech qisi yo'q. Savdogarlar uchun eng qimmatli narsa ularni kelajakdagi mijozlaridir. Bu bolalar esa bir kun kelib bizni mijozlarimiz bo'lishadi. Shunday ekan, ularni tarbiyalayotgan cherkovni ham qo'llab-quvvatlash o'zimiz uchun ham foydalidir. Shunday o'ylayman. Kattakon rahmat sizga, xonim. Illi xonim, aytgan odamlaringiz bilan bog'landim. Siz aytganingizdek. Barakalla. Sovun masalasicha. U ish ham bajarildi. Namunalarni zodagonlar uyida ishlaydigan xizmatkorlarga tarqatdim. Unda rejamiz bo'yicha ertadan savdoni boshlaymiz. Savdoni hozircha me'yorida olib boramiz va mijozlarni sinchiklab tanlaymiz. Tushunarli. Narxini raqobatchilarning sovunidan sal balandroq qo'ygan.
Bunday sifatli sovunni bundan ham qimmatroqqa sotsa bo'lmaydimi? Axir aytgandim-ku, sovun biz uchun shunchaki boshlanish. Avvalo Trade nomini barchaga tanitamiz va nufuzli insonlar bilan mustahkam aloqalar o'rnatamiz. Odamlar sovun desa avval bizning brend yodiga tushadigan bo'lishi kerak. Asosimiz aynan shu yerdan boshlanadi. Endi biroz yaxshigina pul ishlaymizmi? Nima deysan? Elli xonim, shu oyning daromad hisobotini tayyorladim. Sovun sotishni boshlaganimizga 3 oy bo'ldi. Savdo reytingi oshib bormoqda. Ha, aytgancha, loson va shampunlarning ahvoli qanday? Ularni ishlab chiqarish imkoniyatimiz chegarasiga yetdi. Mahsulotimiz haqida eshitganlardan tobora ko'proq buyurtmalar kelmoqda. Yangi mijozlarni yaxshilab tekshir. Agar muammo bo'lmasa, ularga oz miqdorda sot. Yana bir narsa, har doimgidek bularni Libris ruhoniysiga va boshqa xayriya muassasalariga ehson qil. Xo'p bo'ladi. Endi ozgina dam olamizmi? Nima deysan? Yaxshi, unda men yengil tamaddi tayyorlayman. Yo'q, bugun tashqarida ovqatlanamiz. Trade brendi endi tanila boshladi. Katta daromad qilish vaqti ham yaqin. Men ham